Assalomu alaykum. YouTube tarmoqida bizni kuzatib borayotganlar, ko'rishlaringiz mumkin. Yana bloklarimiz joy solishlaringiz uchun tayyor, xudo xohlasa. Qurib turibdi 100%. Imorat solaman deganlar uchun zo'r tavsiya. Sovuqqa, issiqqa. Qishda uyingiz issiq bo'ladi. Yozda salqin keladi. Xom kalamush pishgan kalamushlardan ustunlik taraflari energiya tejamkorlik bilan zo'r. Bugungi savdomiz 750 dona yana blok yuklab turibmiz. Bu yerda bir mashin, bu yerda ikkinchi mashin yuklab turibdi. Mana shunday sifatli bloklar kerak bir odam bo'lsa, Anvar aka YouTube kanalidan ko'rib kelaverasizlar, xudo xohlasa. Bloklarimiz ko'p. Shunaqa bloklarimiz bor. Albatta, blokdan joyliklaringizdan keyin ayna eshik kerak bo'ladi. Aqua Plus romlarini ayna eshiklarimiz ham bor. Xudo xohlasa. Desangiz, baholar ham zo'r, sifatlar ham zo'r. Kelishib beramiz, xudo xohlasa. Anvar aka YouTube kanalidan ko'rib kelganlarga qo'shimcha bonus скидка larimiz bor. Hammangizni kutib qolamiz. Like bosib, o'zlaringizning qiziqqan savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentda yozsangiz javob berib o'tamiz.